Rasuli akram alayhissalotu vassalom boshqa bir hadislarida marhamat qilib aytadilar: Man lam yarham saghirana va lam yuwaqqir kabirana va lam ya'rif haqqa alimina falaysa minna. Kim kichiklarimizga rahm qilmasa, kattalarimizni ulug'lamasa, olimlarimizni haqqini bilmasa, bizdan emasdir. Kattalar kichiklarga rahimli bo'lishi musulmon ummatining siymosidir. Ushbu hadisga binoan kim kichiklarga rahm qilmasa, ummatdan emas. Kattalarni ehtirom qilish musulmon ummatining siymosidir. Boshqalardan ajrab turadigan buyuk belgisidir. Ana kim kattalarni hurmatini qilmasa, ularni behurmat qilsa, haqoratlasa, boshqa qilsa, ana ummatni safidan chiqish xavfi bor.